بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azizler, sizler bilen yana bir bar görüşüp dinimiz, diyanetimiz, şeriatimiz, dini amellerimiz doğrusu da sohbet kuruş bahtiga müyesser bulganımızdan nihayette memnunumuz. Bunun için Allah Subhanahu ve Taala'nın özüge hadsiz, hisabsiz hamdü senalar aytemiz. Elhamdülillah, dinimizni asta-sekin o'rganib, hayotimizga tatbiq qilib, bu buyuk dinni siz bilan bizga beradigan saodatlari, vaqtlaridan bahramand bo'lib bormoqdamiz. Ammo hali qiladigan ishlarimiz nihoyatda ko'p. Bilishimiz lozim bo'lgan ma'lumotlar, shar'iy hukmlar, odob-axloqlar undan ham ko'p. Ana shu e'tibordan ko'proq xalqni ichida tarqalib borayotgan yoki tarqalib qolgan noqulay holatlar, tushunmovchilik oqibatlari, tushunmovchilikni o'zlari kabi masalalarda ko'proq gapirishimizga to'g'ri keladi. Ko'pchilik kishilarimiz ahli ilm insonlarga Allohning dinini qo'lidan kelganicha o'rganib ilm olgan kishilarga, diniy xodimlarga o'zlarining turli muammolari bo'yicha murojaatlar qilib turadilar. Ana shunday murojaatlarni ichida, savollarni ichida ko'p takrorlanadigani taloq masalalari hisoblanadi. Ya'ni ko'p takrorlanadigan masalalardan biri taloq masalasidir. Ko'proq bu ish bilan erkaklar murojaat qilishadi. Chunki shariatda taloq qilish haqqi aynan erkaklarga berilgan. Taloq qilish, taloq so'zini aytib oilani buzish haqqi erkaklarga berilishining asosiy sababi va undan qilingan orzu umid taloq ozroq bo'lsin, iloji boricha bo'lmasin degan hikmat yuzasidan bo'lgan. Chunki taloq eng og'ir musibatlardan hisoblanadi. Xo'p, asarlarda, rivoyatlarda kelishicha Abghadul halal ila Allohu talaqu yahtazzu lahu arshur rahmani deyilgan. O'zi halolu, lekin Alloh eng yomon ko'radigan narsalardan biri taloqdir. Taloqni sababidan Rahmonning arshi larzaga keladi deyilgan. Endi taloqqa noilojlikdan inson hayotida turli holatlar bo'lib, ba'zi paytlarda ajrashmasa bo'lmaydigan holatga kelib qolganda ishlatish uchun taloq joriy qilingan. Bu Alloh eng yomon ko'radigan halol. Halollarning ichida eng yomon ko'rgan narsa shu. Agar bir oilada taloq tushsa, bir erkakning og'zidan taloq so'zi chiqsa, bu narsaning yomonligidan, dahshatligidan Alloh subhanahu va taoloning Rahman sifatiga sohib bo'lgan zotni arshi larzaga kelarlik darajada katta bir ofat, balo, noxushlik morgan bo'lar ekan. Ana erkaklarga taloq haqqi berilishligi bular erkak, chidamlik, matonatlik, sabotlik, barcha og'irliklarni ko'tara oladigan kishilar. Buni ustiga oila qurish jarayonida faqat erkak tarafdan hatto harakat sarfi xarajat bo'lgan. Oila buzilsa yana o'sha mushkulotlarni qayta takrorlanishi borligini eslab turadi.
ayollarini nozik ekanligi, ularni kuchi shu og'ziga yetishini e'tiborga olib, ayolidan ba'zi bir gaplar o'tsa ham chidaydi, taloq qilishga shoshilmaydi degan ma'noda taloq qilish haqqi erkaklarga berilgan. Kishilarda nima uchun ayollarga taloq qilish haqqi berilmagan desalar, ayollar nozik xilqat bo'ladilar. Ular latofat tarafdorlari. Shuning uchun ona bo'lishlari kerak, xotin bo'lishlari kerak. Shuning uchun ularni onglari, miyalari, qalblari yumshoqlikka moyil qilib yaratilgan. Ana shu e'tibordan ularni achchiqlari tez chiqadi. Chidamsizliklari bo'ladi. Shoshqaloqliklari bo'ladi. Bu ularni tabiatida bor va o'zlari uchun ziynat hisoblanadi. Ana o'sha e'tibordan shoshilib qolib, tezda taloq qilib qo'ymasin degan hikmat bilan taloqni erkak tarafga berilgan deyiladi. Endi bugungi voqeligimizda nimani ko'ryapmiz? Bugungi voqeligimizda ana taloq erkaklar tarafidan qilinyapti. Lekin erkaklarni shoshqaloqligi odamlarni ajabga soladigan darajada tez bo'layotganligi. Xuddi ayollarga o'xshab chidamsiz bo'lib qolganlari, sabr qila olmasliklari, shoshganlari oqibatidan taloq qilishadi. Kelib bir ayb ish qilib qo'ydim, yomon bo'ldi, maslahat bermasangiz bo'lmaydi deb uzrdan gap boshlaydi. Ha, tinchlikmi? Nima gap? Deyilsa, xotinimni taloq qilib qo'ydim. Nima bo'ldi? Palon bo'ldi, piston bo'ldi, achchig'im chiqib ketdi. Bilmay qolibman, taloq deyoribman. Falon bo'ldi, piston bo'ldisini surishtirdan bo'lsangiz, arzimagan narsa. Yosh bolalar ham eshitsa uyalib ketadigan bahona. Ana o'sha bo'lmag'ir narsani oqibatidan shoshqaloqlik qilib xotinini taloq qilgan. Ha, xo'p, qachon bo'ldi, qancha bo'ldi? Bugun ertalab bo'ldi yoki kecha bo'ldi, ilgari kuni bo'ldi? Ha, bir kun, yarim kun, bir yarim kunga chidamas ekansiz. Nima qildingiz taloq qilib desangiz, endi bandachilik shuna qo'yib qopti deydi. Ha, erkaklar erkakliklarini bilishlari kerak. Ayollardan ana shundoq ba'zi bir sabrsizliklar bo'lishi, shoshqaloqliklar bo'lishi, tilga erk berib yuborish holatlari bo'lishini oldindan tushunish kerak. Ana shu narsalarga e'tibor bilan munosabatda bo'lish kerak. Ayollarimiz ham shu, o'sha taloq tushayotgan oilalarga qaradisangiz, erkakni qancha aybi bo'lsa, ayolniki ham undan oz emas. Erga itoatsizlik, bepisandlik, oilaga qayg'urishi yo'qligi, turlik noshar'iy ishlarga qiziqish, erlarni xijolat qiladigan holatga sop qo'yish, eng asosiysi orada bir noxushlik gap chiqsa, eng avval gapiradigan gapi talog'imni ber deyish. Mani javobimni ber deydi ba'zi joylarda, talog'imni ber deydi, qo'yvor deydi. Erni ana shunga majbur qilishga urinadi. Hattoki erkaklarni izzat nafsiga tegadigan gaplar. Agar erkak bo'lsang, belingda belvog'ing bo'lsa, hozir meni taloq qilasan kabi gaplarni ko'tarishadi. Ular ham keyin afsus qilib, nima bo'lsa bo'lsin, yarashaylik, yarashmasak palon bo'lamiz, piston bo'lamiz deyishga o'tishadi. A shunday ekan, mana shuni bir o'ylab, erkaklar ham shoshilmasdan, ayollar ham talog'imni ber demasdan, oralarida chiqqan nizoni yaxshilik bilan, sulh orqali, bir-biriga nasihat qilib, sabr orqali hal qilishsa bo'lmaydi. Taloq bu eng oxirgi nuqta. Shariatda erkak bilan ayolini orasidagi munosabatlar oxirigacha buzilib bo'lib, hech qiladigan chora qolmagandagina taloqqa keyin o'tiladi. Agar oilada kelishmovchilik chiqib qolsa, avval nasihat qilinadi. Har tarafdan nasihat qilinadi.
insofga chaqiriladi, bir-birini adolatga chaqiriladi, sabr, chidam, bardoshga chaqiriladi. Ana o'sha nasihatlar kor qilmaganda erkaklarga demak joyini boshqa qilib yotish tavsiya qilingan. Bu endi amaliy tarzdagi nasihat bo'ladi. Agar urushimiz davom ettiraversa, ajrashib ketamiz, bir-birimizdan judo bo'lamiz. Mana o'sha kichkina judolik hozir birga yotmasligimiz, aramizni ozgina bo'lsa ham uzilishi, buni ham bir o'zimizga nasihat qilib ko'raylik degan ma'nodagi gap. Unda ham bo'lmaganda ba'zi bir do'q-po'pisa, turtish, shunaqa qo'pol muomalalarga o'tishga ham demak ruxsat berilgan. Ana shirin hayotga noshukurlik bo'layotgan bo'lsa, chiroyli muomalalarga noshukurlik bo'layotgan bo'lsa, endi mana ajrashishni istalayotgan bo'lsa, ajrashganda bir-biriga nisbatan mana bunaqa qo'pol muomalalar bo'lish ehtimoli ham bor. Buni ham o'ylab ko'rish kerak degan nasihat uchun bu narsa ham shariatga kiritilgan. Ana endi og'zaki nasihat ham kor bermadi. Orani demak joyini boshqa qilib yotish ham kor bermadi. Do'q popsa, turtish, shunga o'xshagan narsalar bilan nasihat ham kor bermaganda erni qarindoshlaridan bitta hakam, ayolning qarindoshlaridan bitta hakam saylanib bu masala ko'riladi. Ana o'shanda qarindoshlar aralashib ularni sulh bilan yarashtirib qo'yish choralarini ko'radi. Ana shariatning ta'limoti shu. Qarindoshlar yarashtirish uchun harakat qilib, barcha chora va imkonlarni ishga solgandan keyin ham ko'zlari yetmaydigan bo'lsa, ana endi mayli, bular ajrashmasa bo'lmaydi ekan degan qarorga kelinadi. Mabodo o'sha qarorga kelib qolinsa, taloq qilish haqqi erda bor, er sunniy taloq qilish kerak bo'ladi. Sunniy taloq qilish qandoq desa, ayolni poklik davrida, ya'niki o'zlari birga yotib yaqinlik qilmagandan qilbogandan keyin hayz ko'rib poklanib hali yaqinlashmay turgan paytda bir taloq qo'yadi. Ayolning poklik davri tugaydi, yana oy ko'radi, undan pokizalanganda ikkinchi taloqni qo'yadi. Yana hayz ko'rib yana pokizalangandan keyin uchinchisini qo'yadi. Ana sunniy taloq shariatda ko'rsatilgan, ta'limi berilgan taloq shundan iborat. Mana shu holatlarni hammasini ko'radigan bo'lsak, ilojini boricha oilani buzmaslikka qilingan harakatdan iborat bo'ladi. Avvalgi nasihat ham, joyini boshqa qilib yotish ham, do'q popsa, turtish, shunaqa o'xshagan qo'pol muomala ham, qarindosh urug'larni hakam bo'lishi ham, xo'p, hayz ko'rib poklanishini kutib turish ham, poklangandan keyin bir taloq qo'yish, bir yo'li uchta emas, bu ham hammasi ishni orqaga surish. Ular achchig'idan tushib, qilganlariga pushaymon bo'lib, yana qayta yaratishib ketish imkonini yaratish maqsadida qilingan. Bu buyuk hikmat. Alloh taolo butun olamlarni yaratgan va olamlarda yaratgan narsasining gultoji qilib inson zotini yaratgan Alloh mana shu o'zi yaratgan insonga oilasini mustahkamlash, buzmaslik choralarini barcha tarafidan yo'llab qo'ygan. Hatto insonlarni o'zi oilani buzishga uringanda ham Allohning ta'limotiga to'g'ri amal qilgan holda ajrasha davom bo'lsalar, haligi tarzda kechiktirib, yana fikri o'zgarib qolsa, afsus nadomat bo'lib yarashishi kelib qolsa, sharoit yaratish yo'llarini qilingan. Bugungi kunda bizda nima bo'lyapti? Demak, bizda haligi yuqorida aytib o'tilgan gap. Arzimagan narsa. Bo'lmag'ir bir gap so'z yoki xatti-harakat orqasidan eri xotin urushib,
Bir-birine nasihatim yok. Oranı açıp yani ki cayını başa kılıp yatışam yok. Hiç derse yok. Ve 10 minit, 5 minit, 3 minitin içi de işini kalkıp koyuş. Hatın cevabını ver, talakımını ver, erkek bu senin erkeğindeki işi tut deyip erkeğin açığını çıkardı. Erkek erkekliğini unutup, ayol kişi yani şu kapını kapsırsa kapırıp da ben sabır kılay, ailemini bozmay, balalarımını trigetin kımay degen hayalge kemeydi de, bar üç talak koydum dedi. Ondan köpünü yem atörgallarım var. Ana, şunundan aile bozuldu, iş çatağı oldu. Endi ondan keyin hali o damlagi, hali bu damlagi yugurishadi. Nima qilib bo'lsa bizga yo'l topib beringlar. Afsusdamiz, nadomatdamiz, erkak ham shu, ayol ham shu. Uni o'rniga ana bu narsalarni yaxshilab o'rganib, oilaning muqaddasligini tushunib, uni buzish katta bir noto'g'ri ish ekanligini anglab yetib, Alloh ta'limoti bo'yicha ish ko'rishga o'tish kerak bo'ladi. Hiç kaçan ayollar, erkeklerine talak kıl, cevabını ver, yok ki çünkü okşagan, açığını çıkaradığın gaplarını, hatta hareketlerini kılmasınlıkları gerek. Bir pagana pas buluşka otuşları gerek. Erkekler ise ayollar, ayol zatı ekerliğe, nazik hılıkat ekerliğe, mülayimlikini isteşleri ve köpküne nefsi ruhi halatları erkeknikidan boshqacha ekanligini e'tiborga olib, ularga mehribon bo'lishlari, ularni jahli chiqqan paytda sabr qilishlari, bo'lgan bo'lmagan vaqtda va sababga ko'ra taloq so'zini tilga olmasliklari kerak. Mana shuni hamma yaxshi bilish kerak. Odamlar bir-birlariga aytish kerak, tushuntirish kerak. Ana shunda inshaalloh keyingi holatlarda oila buzilishlari kamayadi, ko'ngilsizliklar kamayadi, bolalarni tirik yetim qolishlari kamayadi, Alloh xayr baraka beradi, yaxshiliklar bo'ladi. Azizlar, mana shu narsalarni tushunib, mana shu gaplarni eshitib, ma'rifat hosil qilganlar farzandlariga, qarindoshlariga, yaqinlariga aytib, tushuntirib, nima qilib bo'lsa ham oilalarni buzilmasligi er-xotinlar orasida taloq tushmasligi uchun qo'ldan kelgan harakatlarimizni qilishimiz kerak bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barcha oilalarimizni mustahkam qilsin. Er va ayollarga insofi tavfiq, rushdi hidoyat bersin. Oralarida muhabbat rishtalarini baquvvat qilsin. Janjal chiqish, oila buzilish, taloq tushish kabi holatlardan barchalarimizni yiroq qilsin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.